Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım balalarımın bahtını, sağlığını, imanını ber. Qo'shqalma qo'shiq qarsa ulu qizi ko'p. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah Rabbil alamin. Ey Allah'ım, senden barcha yaxshiliklarni so'raymiz, senden barcha yomonliklardan panoh so'raymiz ya Rabbil alamin. Shu yoshlarning to'yini sog'aman o'tkazib olishga, sog'aman borib kelishga o'zing yordam qilgin ya Rabbil alamin. Bu yoshlarning shu nikohlardan so'ng yaxshi-yaxshi sog'liq farzandlar, sog'liqli farzandlar berib bo'lishlariga o'zing yordam bergin ya Rabbil alamin. Sening dining uchun xizmat qilayotgan farzandlar bo'lishlariga va umrining so'ngigacha baxtli bo'lishlariga o'zing yordam bergin ya Rabbil alamin. Robbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. Mutluluk gözyaşları. Ama maşallah. Hemen aile bakalım. Bacılar. Şşş. Arkadaşlar Gulxan aka, yoqib. Kengiz aka. Ha, Siraj, namoyishni oldirdimi? Kiramiz. Davay, ketdik. Yana kimga kerak? Qarashdi, qarashdi, qarashdi. Durma, durma. Bizda ochib chiqarma. Hayır, yo'q, salonga da hadi tamam. Tam betini açık. Betini açık. Betini açık. Boshdan ona gap aytgan nondakilar. Azamat. Ardiding uni. Sen bir begin. Qaytadan açıp mı? Qaytadan. Yo'q, biz ham qaytadan o'tirib. Yo'lda achyapti endi. Kelinni olib ketmadi. Bu endi kerak mashina? Yo'q, jana bor. Arim-jarim bor, uni ketayotganda. Arim-jarimdan so'ng qilaman. Keyin saqlab. Uni naryoqdamada. He, yana eshik ochilmay qolmaymi o'zi? Ochdik deng. Ana tur. Yo'q. Sırıştı. Ayıptı. Ayıptı. To'ylarim qabul bo'lsin. Endi uchurt ro'zi senda. Endigi uchurt senda. Kamera Yig'iradi birdan optimum Ushiraydan, Hali keldik, kelinni oldik, ketayotganda Chavaqan bo'lsin. Ay, chavaqan qizni toppangar, ay, normal. Chavaqan, chavaqan. İşte burada aytdi. Azamat, Sıra qo'yishtirma, yo'qmi? Kim nima ichadi? Sadr aka. Kelin kuyov. Kuyov ochib suratni to'g'ri. Ana, yo'q, qara ochgan. Choyda az to'g'ri choy Başta men javob choy. Choy qatamiz. Yo'q, choy ichmayman. Aziz. Yoqib. Kola qo'yibman. Bular lajillatib nima qilasan? Sherga qovchi Mashina yoqdilar. Tamam. Bo'ladi, bo'ladi. Qanday? Endi bu yoqdan janob. Men shu qilishim. Kelin kuyov choy ichar, shakar choy ichar. Do'stim. Sıra qani jov jov jinka. Itlash ichimizda. Qani Azimat sizga aqd qilgan degan do'st qani? Ha? Aqd qildingizmi? Barini aqd qilgan dedi. Nomer berilgan. Yo'q, jamoa eshikning orqasida bir gaplar turibdi. Shuni aqd qilding. Yo'q, uni aqd etaman zaten. Boshqa bir. Kirdi, kirdi. Boradi. Laylani qiz. Layla. Yo'q, Madinaga qarab. Evet, sen shunda ham yuraman, Layla. Yo'q, qo'shimcha oyoqqa biz mashina mindiramiz bachchani. Oyoqqa. Shungacha ikki. Shirka qolib turdi. Shirka keldi. Shir. Shir ne? Ne qo'ydim? O'zim qalqon. O'tirib. Ağzı ağzı. Жеңіл do'stlar, kechga jaramay qolsin ha. Menimcha hozir aytganim. Layla. Baxshilarimiz baraqa shunday bermadi. Yo'q. Avo, yo'q. Siz endi. Sirachga gaplatak. Yo'q, birinchi ku gaplayapmiz. Gaplang. Qani? Nima deyin? Birinchi jon sog'lik bo'lsin. Amak Ayqiz baxtli bo'lsa, nima Ularimiz ko'p bo'lsin. Nima turibdi? Gaplarni da izga chiqarib ko'raylik. Hamisha o'tirib yurak taroqatlar. Ana Aziz aka? Bugun Adhamaslarning to'yidaman. Nasib bo'lsa, baxtli bo'lsin, kelinlar qo'sha qarasin. Nima yaxshi niyatlar bo'lsa, jetishsin-da. Shunday to'ychan bo'lib tursin. Yana ajilan 5 to'ylarda xizmat qilmak nasib qilsin. Hech bo'lsam yaxshi gap demayman. Yo'q, halalar gaplashsin, gap yomon aytadi. Men ayraman opasi. Menga quysa bir so'z. Sen gaplashib, men opasi qildim-da. Leyla ichsama. Qo'ysin. Yo'q, yenishding nima? Uni nima qo'y, Leyla. Bir minut. Gaplang. Men aytdim, hozir plan qilma. Nasib qilsa Yaqub ukam bilan Ayqiz kelin bo'lsa, baxtli bo'lsin, uli qizi ko'p bo'lsin. Nasib qilsa yaxshi kunlarida xizmatda jiraydi. Amin. Gaplang sizlar. Bugun Yaqub ukamning to'yi. Kelin Ayqiz bilan qo'sha karisin, baxtli bo'lsin, sog'-omon kelinni sog'-omon tushirib borib, bugun to'yda ham yaxshi, sog' salomat, urushsiz, janjalsiz tarqatayıq. Oshnalar, genellikle oshnalar urushmay tarqatsin to'yda. Aytqanimiz kelsin, aytqanimiz kelsin. Katta aytqanimiz kelsin. Zemin kaldın mı? Şimdi indi ko'ramiz. Sovunimga yurmas. Kapcha boshqa narsa. Ro'za, ro'za qarangizda. Siz ham qara qara. Bunda Bu yerda halaji opa bor. Sen mazotchiga. Mana bugun jiyanim to'yda o'tiribmiz. O'sha qarsin nasib qilsa, o'zlarimiz o'zlar ko'paysin, yurtimiz tinch bo'lsin. Yana tasavvuf avjiga yetib, nasib qilsa endi yillar 5 to'ylarda 3 o'tiraylik-da. Baxtli bo'lsin. Kunlar baxtli bo'lsin. Sog' uyimizga qaytib boraylik. Ol. Ben bugün Ayqız bilan Yaqub kuyovida to'y yapar, o'sha qarisin. Tog'am bilan chechamam shularni baxtga quvonib yursin. To'ylari to'yga ulashib, hamisha nevara chevara sevib, yaxshilik kunlarda to'ylarda qatnashib yuraylik-da. Hammaga shunday to'ylar nasib qilsin. Nasib qilsin. Enon, kim biryapti? Elsa. Elsa. Kartinkani berma $50 deb. Hammasi eshitsin. Kelin taraf. Arslan baba. Şu anda ahlakına defter kitap bunlara. Arslan Hadi işleymişler. Birazdan arayayım. Qarasın, kamera qaraya. Faydalı gapirsa. Давай, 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 aytdi. Tamam, ayt. İşte baxtli kelinlar nasibsa. Nasibsa hamisha to'yda yurak. Hamisha qatnashib uzoqdan bo'lsin. Hamisha azor yurak. Sekinda doğru. Zaten uzaktan mı ko'chdingiz ha? Kelinlar ko'chdingiz endi. Uzaktan ve yakından kelgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Qatnashimiz uzun sursin demoqchi bo'ldi. Aa, bular izah etsin. İçin açlar. Yo'q, shundan. Elajat ich. Ha, o'rab Nevaram to'yda xizmat qilib yurak, anzar. Buni hozir ochiqlab-da. Sunnat to'yda. Boshqa energiyangizni qo'ying-da. O'zi shundan sal qo'ygan. Shuni qo'yma. To'g'rimi? Tamam. Eline sağlık. Shoshlangiz gapirmadi, Yoqub aka. Shoshlangiz gapirmadi. Qaysi? Qaysi? Oldingizda. Yomon niyat bormi? Hozir gapirdi. Ana? Gapirdik mi? Yomon niyat bormi? Yaxshi niyat bormi? Buni vaqtini bilasan. Yo'q, bizni Ukraina nimasini Hech 12 dan so'ng qo'yaverasiz, gapirmaydi. Работает, да? Ha, gaplasin qani? Gapirdik. Yaxshi niyat bormi? Yomon niyat bormi? Ukamiz osh qilmaymizmi? Kundan ham men o'rdalarga o'xshab. Chupan, nima deysiz? Yo'q, bilan kiyimdan bog'liq bo'lsin. Akasi gapda. Ikkinchi. Shu kesilmasin, kesilmaydi. Kesilmasin. O bizim qo'limiz azat. Kesilmasin. Работа, tatil. Отдыхать где? Yılmaz abi geçen aldım beni. Ha. Tamam biz az uyga boramiz. Oldi. Oldi. Arimchimda aytyapti. Arimchimda. Azamat gaplaydi. Azamat gaplaydi. Arimchimda kirasini chiqdi. Botir gaplama, Botir. Yakub aka, qo'shiqchi kim? Oqshom. Qo'shiqchi. So'rab o'tirdim. Kim bor yerda yaxshi qo'shiq aytuvchi edi? Charjovskiy. Yo'q, Charjovskiy. Kim o Charjovskiy? Oldin. Zafar akami? Zafar. Zafar aka. Azamat xarakter Men gaplaman. Azamat shu kalla chiqib. Gaplang, gaplang. Gaplang. Jaltirab qol aka. Yonib qolmasin. Kamera bo'lsa. Nima yaxshi niyat bo'lsa hammasini sizga tilayman-da, ko'pim gapirib turmayman. Ichmasam gapirmayman. Ha, ichmasam gapirmayman. Boshda ko'tarilmay qoldi. Umar aka gapirmadi oshnasi. Yo'q, Umar kelin taraf. Umar haydar. Umar. Maynoz bolami? Men xudo bildi. Qani gapirma. Zaytunga ketaman bir vaqt. Mayqizning jonasi akasi. Kamerasiga qarab turibdi. Kamerasi. Umar gaplandi. Gapirma. Yaxshi niyat boshlandi. Boshına bog'liq. Qattiq. Nechta do'stimiz ayrilmasin. Ham shunday ko'rgan baxtli. Bungacha sanab qo'ydi. Bekin qoldirib, mana bu turib, kelin shunisi gapirmayapsiz. Hozir gaplasangiz, ashqovat jonim ashqovat deb. Kelin do'stdan eshitdi. Eshitdi. Qop-qop Bu bo'lmadi, tozadan, tozadan. Men nima dedi bular? Ha? Pauza play. Ishkoda, tam bir deb qo'ydim. Arabcha sekti. Arabcha. Yoshlar baxtli bo'lsin. Tamam. Ezi? Bo'ldimi? Bo'ldi. Esa men ham do'stini gapirin, gapga qo'shilyapman. Chaqishtira chaqishtira. Dildan so'z qo'shadi. Video ko'rsin. Jamoa buni Umar, sen o'zing juda o'zing baylab yurasan. Aytdim sizga gapirmang dedimi? Biz olsa hech gapirmaysan Tamam. Yaxshi, Ro'za Bor, bor 12da boradi. Alloh ko'p ko'rsin, ko'nglingizni ko'tarmayman. Mashinang baxtli bo'lsin. Shu uyga kelsa o'sha to'yib kerak, dasturxoningni bo'laversin. Qatnashib ayrılmashingda. Amin. Tamam aka. Turdikmi? Hozir olib bilasiz. Ha? Turdikmi? Hey. Kim boradi buni bor desam? Kullanma çok Basın. Kamera. Kim degan paytda bachalar. Ağaçları. Ağaçları endi indi. Bu model qonaydan. Ha? Ha? Baxtli kelin kuyovlar bunlar Kuyovim meni qotirib qo'ylayverim. Hech boylanmay qolyapti endi hozir bu. Halajanim, halajanim. Mama u kam bo'ldi sizga qayshi mashina sizga beraman. Yana shuni berishdan. Qaraman men olmayman. Qara bo'lmaydi. Hey, nima tushsa bugun 2 abuz olib yarim men olaman. Leyla, shuni torting qan yetib ketarmi? Men sizga aytdim qorni kichkina. Atam qorni torttirib. Boshda qorin yo'q, endi bunday figura kirmachi dedim men. Birdan tegib tusharmi? Azamat, buni olib keting-da. Ha, u qizni zanitlab qo'ydi. Xatinga kimda Ya, yo'qmi? Aytiz bilan Yilda seni lag'zatlashadi. Semi meni chingog'i bormi? Ko'p to'y ko'rib deylar. Endi uyat bundan olmasam bo'lmaydi. Nima qilayin? Shuncha qayishdim sizlarga. Ya to'xta, o'zim ushlab turaman. O'zim ushlab turaman. Telefon oynasi ochilsa, Hele işte oyoq qo'yamiz. Evet, tavsiye. Ko'rmas dedim-da meni. O qiz Ko'raysizlarmi? Men ko'rmayman. Ayna, ayna olmaz, ayna olmaydi. Yo'q, portret u. Chiroyli Pastroq, pastroq. Buni pastroq. Yo'q, bunasi ko'rsatmadi. Ayni ko'rma. Ayna ihtiyoçları yok işte. Ya boş ver. Mani beradi, sen o'zing. Opa, man ayna. Man hali. Man, man. Bizniki daha Yo'q, yo'q. Men mashinam daha ushlaydi. Qani qani? Ikoya mushiray. Man hali. O'zchi, o'zchi. Azam sizam ma'qul. Azam, quloq qo'yib bergan. Rozi, rozi. Sizga o'zimning javobim. Endi Kechga buyurib beramiz. Bo'ldimi endi? Hali videoda Leyla, Leyla, yana bir, Leyla. Bo'lgan yo'q hali. Buni kerak zot bor. Men buni olamoqchi. Evet, telefonga ham so'raymiz. Yo'q. Ichida cherik oltin bor edi. To'nkarga chiqamasdan. Nima, kerakmasmi sizlarga? Shunday ham shunday ketaversin menga nima? Ketaversin, zaten jonlanib ketdi. Oshnasilardiki oshnani bilasizlar kerak. Ko'tarib chiqarib ketamiz buncha. Yeterince obro'yimiz bor. Leyla senga obro' beraymi men? Oyoq bilan obro' beraman. Yo'q, qala qala. Yo'q, yo'q. Ayaqqab zaten 80 lira yo'q. Yo'q, hali o'zlari biladi. Yo'q, yo'q, hali Patinka, давай. Men boshqasilardan hozir chiqayoq. Shuni jilva o'tgan. Yoqib ketdik. Yoqib olib ketdik. Oldum yine ya ayta balını verip berib ayta. Duoyu jo'natdimi? Duo bermaymi? Birim beradi işte. Men olamanmi? Bugun kelin tarafdan uni qilamiz. Ketdik. Men o'tib ketaman. Tamam o zaman. Tamam bo'ldi o zaman. Hoca. Botir. Azamat. Qaysi? Ki? Sirash muzikani o'chirsin-da. Yo'q, jilama. Mindir, mindir. Eldar. Jilamaga Eldar aka. Rahmat sizlarga. Qani kim ketadiganlar endi miningizlar. Qadaqaylardan kelasiz. Leylada 3 qiz keldi. Ketasizlarmi? Aslida shu Leylani olsa, hamma. Hozir mindiringlar. Hozir chiqsin. Buni mashinam bo'sh, buni minasizlar. Devana bana gözleri, gapirganda dana dana so'zlari. Qo'shiqlara shuni o'ylab she'r yozsam, ilhoma ilhom beradi yuzlari. Hey, haromi devana bana gözleri, gapirganda dana dana so'zlari. Qo'shiqlara shuni o'ylab she'r yozsam, ilhoma ilhom beradi yuzlari. Jo'ji qara, jo'ji qara, jo'ji qara sevgan yariming gücü qara, gücü qara, gücü qara polvon yariming sochi qara, sochi qara, sochi qara xo'shray yariming men uchun yaratmish Alloh. Jo'ji qara, jo'ji qara, jo'ji qara sevgan yariming gücü qara, gücü qara, gücü qara polvon yariming sochi qara, sochi qara, sochi qara xo'shray yariming men uchun yaratmish Alloh. Yürekingde faqat o'zim joylanin, bo'ylaringdan o'zim seni aynanin. Xayollarda sevgi ertagimizda, men chiroyli malikaga aylanin. Yürekingde faqat o'zim joylanin, bo'ylaringdan o'zim seni aynanin. Xayollarda sevgi ertagimizda, chip chiroyli malikaga aylanin. Jo'ji qara, jo'ji qara, jo'ji qara sevgan yariming gücü qara, gücü qara, gücü qara polvon yariming sochi qara, sochi qara, sochi qara xo'shray yariming men uchun yaratmish Alloh. Jo'ji qara, jo'ji qara, jo'ji qara sevgan yariming gücü qara, gücü qara, gücü qara polvon yariming sochi qara, sochi qara, sochi qara xo'shray yariming men uchun yaratmish Alloh. Jo'ji qara, jo'ji qara, jo'ji qara sevgan yariming gücü qara, gücü qara, gücü qara polvon yariming sochi qara, sochi qara, sochi qara xo'shray yariming. Menga sana bu yaman. Deme doktor, baraman doktor. Seni de başım ağrıdı cım. O mani mushukcham, o mani baliqcham, o mani quyoncham. Dama, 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 dama. O mani mushukcham, o mani baliqcham, o mani quyoncham. Dama, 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 dama. Gapiryapti. Gaplashlamiz, baxtli bo'lsa, kelin bilan nasib bo'lsa, ham shu ishda birigib yuraylik-da. Ular yuzlari so'lmasin. Yana nasib qilsa, beshik to'ylarda xizmat qilmak bizga nasib qilsin. Oldi qilsa. Sizga nasib qilsin. Ichmaymiz deyish. Import qo'ychingda yo'q aka, import. Leyla. Bo'sh bo'sh. Uylantirmadi. Qaradim. Men qo'lim qo'yib. Tamam. İçeceğim mi? Ayıptır yani. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bizde adettir abi gelinler. Jack'ten sever bizi abi. O bize yeter. O sana fazla olur. Yok abi az bile. Bizde adettir. Soy yerinden çıkacağız. Bizde adettir abi. Göz hakkı diye bir şey var. Böyle gelin önünü kapattık mı? Tabii. Gelene kadar Şimdi bu buradan çıkışı parayla ha. Zaten bizi O hazır opalar bor. Biz hamile değiliz. Bizim yine arabamız yok. Tamam. Gaplashayotgan do'sti. Tam do'st katak, katak, katak. Muhabbatni desang ko'ngil ardog'im, ishqning ko'chasida qizil yanog'im, she'r yozay desam goh titrar barmog'im, seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Pinhona bu uchrashuvlar yodimda, baxtdan rosa quvonganim yodimda, ammo mangu qolmading-ku yonimda, olislarda qolib ketdi muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman, yodga tushsa yoding tildan qo'ymayman, qo'ymayman, savollarimga hech javob topmayman, topmayman, seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman, yodga tushsa yoding tildan qo'ymayman, qo'ymayman, savollarimga hech javob topmayman, topmayman, seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Yurak qurgur uldamlarni qumsaydi, qani bir zumga shu onlar qaytsaydi, menga keraksan deb yana aytsaydi, olislarda qolib ketdi muhabbat. Ilk muhabbat doim yodda qolarkan, goh eslasang yuragingni tilarkan, har insonning boshida shu bo'larkan, shirin xotira bo'lding-ku muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman, yodga tushsa yoding tildan qo'ymayman, qo'ymayman, savollarimga hech javob topmayman, topmayman, seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman, yodga tushsa yoding tildan qo'ymayman, qo'ymayman, savollarimga hech javob topmayman, topmayman, seni Haydi haydi çekin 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 haydi. Roza. Aşkınlara kinada sesini açıp. Başkaca değilsiz, başkaca değilsiz, ama başkaca değilsiz. Bana bir görüşebilsin, bana bir görüşebilsin. Canım can ama aman beni bağla, için koyma, aman beni bağla, canım can aman beni bağla. Çakırman beni bağla. Kelinlar tursin, kelinlar kirmay turardir-da shuni. Ha, yoqib turma. Qudag'aylar bitkazib yoqmayli qoladi. Siz kiring. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'tar gidelim. Ko'tar. Pastdan ko'tar. Qaytadan. Ha, şurada ko'tarsang bo'ladi. Şurada turib. Ayak zaten bastırdı mı? Zaten ayağınızı bastırdı mı? Bastırdı, bastırdı ayakta. Ko'rsatmayapsiz. Telefon menga bitdi. Ichkarida jedirtman edilar. Ichkarida jedirtman. Kelin bo'lib Uylanmagan oshnasimi? Uylanmagan oshnasi bor. Uylanmagan oshnasi. Uylanmagan oshnasi. Uylanmagan oshnasi. Ro'za. Ro'za kel, Ro'za. Oshnasini bir javob Yo'qqa jol jol yediring, jol jol. Bu yoqdan bir oshnasi bor, uylanmagan. Kelin kuyovga shokolad yeydi. Yana bir bachcha bor dedinglar. Men sizda uylanmagan bachcha. Ramazon. Ramazon. Ramazon sizlar o'tirmashda. To'y meni chaqirib jirasan-da sen. Uylanganlar jiymalimizmi? Yo'q. Uylanganlar toshni jim o'tirishadi. Ramazon Uylanganlardan beraman. Alma. Bachchalar. Azamat bismillah qilib yurdi, qora ko'ylak. Shuncha vaqt chap bo'lsin. Qora ko'ylak berdi. Bachchalar o'zlarini bo'lmasa. Azamatga bering, Azamatga. Azamat jiydalar, yigit yemaganlarim deyapti. Hatrim bulam. Endi tishim bo'ldi. O'dirmi? O'sha kun bugun ekan. Ha, rahmat opa. Sog' bo'ling opa, bor. Xudoyjon, Yaqub tag'am bilan qizlarni kelinimiz ham nasib qilsa, qo'sha qarisin, Alloh qizi ko'p bo'lsin, Xudoyjon hamisha shu uyda to'y bo'lsin, kelin emas qiz bo'lib kirib chiqib yursin, nasib qilsa chechamning qizlari ko'p bo'lib, nasib qilsa nevaralari ko'p bo'lib yursin. Shu yerda uylangan, uylanmagan qizlar, bachchalar hammalariga nasib qilsa tez kunda. Uylanganlar ichida uylanaman deganim ko'p. Ha, chapanni. Hay, o'tirma. O'tirma. Qani ushlab turaymi? Qattiq yoqdi usta, javob bering. O'rinda qattiq uch O siz chiqmadi, hali qattiq gursillatib uring bir. Ukasi tushsin-da. Qantib pakan olsun. Endi ilova tavab qilib, so'ng oyog'ini muslimlar. Bo'lsin, ko'cha chiqmaydi. Oyoq bos, oyoq bosib qo'yib yuring, Yoqub. Tavab qil, ha. Balanddanam, balanddanam. Ayqız o'ng oyoq bilan gir. Ayqız ayağını Yaqub. Yaqub boshdan yoqdi. O'ng oyoq bilan bismillah deb. Odan kirdik Yaqub. Ko'tarib ketma. Hoş geldinler yeni evlerine. Jigit, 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 man, jigit. Hech o'zing kirib kel. Bitti. Manglaydan. Kelin bir bo'ldi. Bir bo'ldi. Bir bo'ldi. Chapan ishni. Adham g'ulom. Bir minut. Bir minut. Ziyan joyi bo'lib turadi. mehmonlari. Aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir shoh satrlarla. Bezamoq chog'idir umr daftarim. Kuy avjida uzilmasin tor. She'r yarmida sinmasin qalam. Yashab bo'lmay umrini zinhor. Bu dunyodan o'tmasin odam. Qatnashayotgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlarimiz davramizga yaqinlashib kelmoqdalar. Marhamat qilib sizlarning guldiroz qarsaklaringiz bilan san'atkorlarimizning ajoyib kuy-navolari ostida kelin-kuyovlarimizni davramizga kutib olaylik. Le S. A. Dili oydin yulduzday kelin keldi yor yor. Kuyov turib bilsangiz beklar beki yor yor, belidagi belbog'i mardlarniki yor yor. Xush kelibsizlar kelin kuyovlar davramizga. Aziz do'stlar, an'anamizga ko'ra to'yimizni kelin salom bilan boshlaymiz. Degancha Tog' toshni gul qilgan bo'linglar. Chor tomondan kelib aka-ukalar, og'ayinlar, amma xola bo'lalar. Kelinning salomin qabul qilinglar. Shu xonadonga doim to'yga kelinglar deb ajoyib qarsaklar bilan kuyov to'ra kelinimizning oydek yuzini ochib qo'ysangiz, qani qarsaklar bo'lsin. Barakalla. Endi mehmonlarimizdan bir iltimosimiz, davrani kengroq olsalaringiz. Kelin kuyovlarimizni davramiz o'rtasiga valsga taklif etamiz. Marhamat Zumurjon. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. Acayip dünya, acayip alem. Allah yarattı bizi birbirimize. Acayip özüm, acayip sevim. Bir huşukta gezerim, acap sevimden. Karıştımken karıştım, gelinken görmene. Karıştımken karıştım, baht duygurmana. Sana duşurunum, yürüktün söymene. Ömürlük bir izadım sen, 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 sen. Karıştımken karıştım, gelinken görmene. Karıştımken karıştım, baht duygurmana. Sana duşurun, yürüktün söymene. Ömürlük vefadarım sen. Adımı canan diyecek, ayakçık seni söyleyecek. Duydurcu kızın mehrini. Leylerin bal yanı, var mı kasin yanı? Ömürlük bir izadım sen. Без тебя нету жизни, без тебя нету света. Ты моя счастье, радость, ты моя вся планета. Если тебя не будет, если тебя не станет, без тебя я сойду с ума. Uchish счастье. Baxtli bo'linglar yoshlarimiz. Aziz do'stlar, endi mana shu davrani bir kengroq olsalaringiz, kelin kuyovlarimiz o'rtada qolingizlar. Bugun albatta Adhamjon uchun, qizlar kelinimiz uchun bir chiroyli, ajoyib oqshom. Mana shu oqshomda kelin kuyovlarimiz tomonidan atalgan onajonlari Nargul opamiz uchun atalgan sovg'alarni topshirishga ijozat etgaysizlar. San'atkorlar bitta soz bo'lib tursin. Marhamatlar beramiz kerak. Sovg'a salomlar, to'ylar, kelin muborak bo'lsin opajonimiz. bog'laridan, chaman chaman gullari-yu pok yurakli tillaridan. Salom aylarsiz do'stlarga biz san'atkor tillaridan. Alpomishning dostoni, Go'ro'g'lining makoni, Maqtumquli so'zlari sevishganlar o'zlari. Assalomu alaykum elimning yulduzlari. Assalomu alaykum. Bugun Narkulovlar hamda Muhammadiyevlar oilasini hurmatlab, izzatlab kelgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Azizlar, ko'rib turganimizdek bugun ikkala xonadonda, ikkala oilada ham quvonchli kun, katta to'y-yu tantana. Bugungi to'yimizning asosiy sababchilari esa kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlar Adhamjon ukamiz bilan Qizlargul kelinimiz. Fursatdan foydalanib, yoshlar, kelin-kuyovlar sizlarni bugungi bo'layotgan baxt nikoh to'ylaringiz bilan san'atkorlar nomidan, mana shu to'yda qatnashayotgan barcha mehmon va mezbonlar nomidan, qolaversa bugun to'yda qatnasha olmayotgan Turkmanistondagi barcha qavm va qarindoshlar nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Mustaqil hayotlaringizda Alloh madadkor bo'lsin. Lala-labingizdan kulgu, gulgul yuzingizdan tabassum sirayam arimasin deymiz. Shunday ekan, aziz do'stlar, bugungi ikkala yosh Adham bilan Qizlargulning baxt to'ylarini ochib berish uchun so'zga kechamiz hurmatli mehmoni Kuyovto'raning Murad jiyanini to'y mikrofonimizga taklif etamiz. Marhamat, Kuyovto'raning Murad jiyani. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Xush kelibsiz. Adham tog'a, to'ylaringiz muborak bo'lsin, kelin bilan qo'sha qarin. Nima deymiz? Bugun mehmonlarga dasturxonimiz ochiq. To'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Nasib qilsa yaxshi o'tkazaylik to'ylarda, qarang qarindoshlar bo'ladi. Bemalol arqayin choy ichib o'tiramiz. Sizga ham sog'lik so'z beramiz. Rahmat Murod akamiz, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizga ham uzoq umr, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, shuning bilan bugun 2022-yilning 16-iyul kuni Turkiya davlatining Istanbul shahrida Venus Düğün salonida bo'layotgan Adhamjon bilan Qizlargulning baxt to'ylarini ochiq deb e'lon qilamiz hamda kelin-kuyovlarga o'tirishga ruxsat etamiz. Aziz do'stlar, barchalaringizga yana bir bora bugungi to'yimizga xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'linglar deya yoqimli ishtaha tilaymiz. Asta-sekin esa azizlar qo'shiqqa, kuyga navbatni bermoqchimiz. Bugun albatta sizlar uchun Istanbul shahri bo'ylab o'zining xushovoz ovozi bilan elimizga, xalqimizga xizmat qilib kelayotgan san'atkor ukamiz Zafarjon Sharipov hamda uning ijodiy guruhi sizlar uchun xizmat qiladilar. Yangrasa qo'shiqlar, o'ynasa do'stlar. Sevgidan uf urgan yuraklar jo'shar. Oh qanday chiroyli, oh qanday go'zal, kuylasa san'atkor, o'ynasa do'stlar deb marhamat Zafarjon navbatni sizga yo'llaymiz. Rahmat, rahmat. Assalomu alaykum aziz dostlarımız, hoş gelipsiz bugünkü güzel düğün günümüze. Gerçekten biz de çok mutluyuz. Bugün gelin damadımızın düğünlerinde beraber bugünkü mutluluk günlerini paylaşıyoruz. Çok memnunuz gerçekten. Şimdi dostlarım, bugün düğüne geldik, toya geldik. Eğlenmek için, dans etmek için geldik. Şimdi yemeklerimizi paylarken, yemeklerimizi yerken güzel slow şarkılardan söyleriz. Ondan sonra tabii ki de eğlenceli şarkılarımıza başlarız. İşleriniz açık olsun dostlarım. Toylarımız başlasın. İyi dinlemeler. Yaşlarımız bahtı olsun. Bu şarkımız annelerimize gelsin. Bahtımız ve annelerimiz sağ olsun. Gecelerde bölseydim sevgi çoktu. Nece mende, nece mende. Bu sefer gezirim oralarda, oralarda. Nefesini işitmirem buralarda, buralarda. Bu sefer gezirim buralarda, buralarda. Nefesini işitmirem oralarda, oralarda. Yaşlarımıza maşallah gelsin maşallah. Yeah. Ne kadar güzelsin, doyamam bakmalara. Sen benim her şeyimsin, sevdam. açık olsun dostlarım. Bugünkü kadehlerimiz, bugünkü tostlarımız, bugünkü niyetlerimiz yaşlarımız için olsun. Yaşlarımız bahtlı olsun. Güle güle tüm ailemiz için. Rahmat san'atkorlar, iloyim ovozingiz dard ko'rmasin deb qolamiz. Tashna qalblar zavqqa to'la qora ko'zlar cho'g' bugun. Bir-biriga orom baxsh bermagan dilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz, shunday go'zal dam bilan qutlagaymiz sizlarni bugungi to'ylaringiz bilan. Boshingizni baxt egibdi g'am ekmasin. Biring suluv, biring polvon ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringga bo'ylaring, qutlug' bo'lsin bugungi nikoh to'ylaring. Shunday baxt topinglarki, topgan baxtingiz faqat o'zlaringga emas, hammaga yoqsin. Baxtingizga baxt tilagan baxtli odamlar orqalaringdan zavqlanib havas bilan boqsin deymiz. Azizlar, albatta har bir inson dunyoga kelib, Farzand ko'rsam, to'y qilib elimning oldidan o'tsam deb niyat qiladi. Bugun albatta mana shu ikkala yosh bo'lgan Adhamjon bilan Qizlargulni dunyoga keltirib, ularni vaqti voyaga yetkazib, bugun esa ularni turmush yo'liga uzatib, ota-onalari mana shu yerga barcha qavm-u qarindoshlarni, yor-u birodarlarni chaqirib, dasturxon yozib elga to'y bermoqdalar. Demak, mana shu to'y egalariga, ota-onalariga ham to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deb qo'yamiz. Biri yorug' oydir, biri quyoshim. Kecha kunduz boshim uzra parvonam. G'amimga sherik-u baxtimdan shodon, hammadan ham yaqinim ota-yu onam. Aziz do'stlar, to'yimizni davom ettiramiz. Albatta bizning xalqimiz mana shunday to'yga, yaxshi kunga, yaxshi niyatlar, yaxshi orzular bilan tashrif buyuradilar. Agar kelin-kuyovlarimizni tabriklaydigan mehmonlarimiz bor bo'lsa, kelib asta-sekin ism shariflaringizni yozdirib ketasizlar degan umiddamiz. Biz esa to'yimizni davom ettirar ekanmiz. Albatta to'yimizda eng yaxshi o'ynagan o'yinchilarimiz uchun to'y egalari tomonidan chiroyli ro'mol prizlar qo'yildi. Albatta prizlarimiz sizlarga muntazir azizlar. Shunday ekan to'yimizni davom ettiramiz. Endi asta-sekin navbatni qo'shiqqa berib, barcha mehmonlarimizni, mezbonlarimizni keng davramizga o'yinga taklif etmoqchimiz. O'yna go'zal, o'yna dilrabo. Sen o'ynasang, o'ynaydi sabo. Sen o'ynasang, o'ynaydi gullar, muhabbatga bo'lmagin parvo. O'yna, o'yna, ey sohibjamol. Qush bo'lib uch, nur bo'lib o'yna. O'yna go'zal, o'yna dilrabo. Senga tutay, dil uchida bor deb navbatni Zafarjon Sharipovga yo'llaymiz. Barchalaringizni davramizga o'yinga taklif etamiz. Barchangizni toza sharaf qilamiz. Süleymaniyeliklerimiz, dansası çağırmamız. Şıldır şıldır sular akar mahallemde, kızlar içi can yakar, aylanamaz her yolda. Qachon endi to'y to'y, senga gap yo'q, zalatoy sen zalatoy, sendan kutamiz shuni, qachon endi to'y to'y. Şöyle devreye yetişmeyen dostlarımız var. Devreye marhamat. Sizler için gelsin. Yeah. Devreye yetişmeyen dostlarımız için. Yeah. Birazdan devam edeceğiz. Zamanında azatmış, devre getir, devre getir. Ne zamanında azatmış, devre getir, devre getir. Rahat, rahat. Aşağılarımız yaşasın. Rahmat dostlarım, rahmat. Ey yaşayızlar, rahmat. Sog' bo'lingizlar san'atkorlarimiz, davrada o'ynab turgan aziz do'stlarimiz, salomat bo'lingizlar deb azizlar to'yimizni davom ettiramiz. Har kimning ham sochlariga oq tushsin. To'ylar qilib yelkasidan tog' tushsin. Shunday to'ylar qilmoqlikni Xudoyim har bir yaxshi bandasiga nasib etsin. Inson qilib yaratgan Allohimga ming rahmat. Ummatim deb ol Rasuldir Muhammad. Ikki yoshga, ikki dilga, ikki gulga oltin baxt. Biz tilaymiz Allohdan mangu bitmas muhabbat. Shunday ekan, aziz do'stlar, to'yimizni davom ettiramiz. Davramizga to'y egalari tomonidan yana ham 300 lira pul prizi qo'yildi. Hozir mana shu prizlarimizni topshirishga ijozat bergaysizlar, azizlar. Kuyov Turaning Selma jiyaniga 100 lira prizimiz bor. Selma qizimiz. Hamda mana shu yerda kuyov Turaning oshnalari xizmatda turgan aziz ukamiz Narsahat, Muhiddin, uchovlaringizni o'rtaga prizga taklif qilamiz. Qani Selma. Yaxshi o'ynagan o'yinchilarimizga qo'ymoqda. Sog' bo'ling, to'ylarda qaytsin deb qolamiz. Yana davramizga priz olish uchun kelinimizning muhabbat yangasini, Nargiza opasini Rustam ukamiz kamerachi sizni taklif etamiz. Qani? Kelingizlar. Muhabbat keling. Prizingizni olib keting. Prizlarimiz davom etadi. Yana davramizga priz olish uchun Shodigul opamizni, Qurbonay singlimizni, Dilfuza singlimizni taklif etamiz. Qani san'atkorlar bitta soz bo'lsin. Bo'lsin deymiz. Doimo mana shunday to'ylarda, yaxshi kunlarda o'ynab yurish sizlarga nasib etsin deb qolamiz. Aziz do'stlar, kelingizlar, endi bugungi kelin-kuyovlarimiz bo'lgan Adhamjon bilan Qizlargul kelinimizni tabriklash uchun kuyov Turaning Nodira opasini hurmat bilan to'y mikrofonimizga taklif etmoqchimiz. Nodiraxon, keling, tabrik so'zi sizga. Assalomu alaykum uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana shu bugun oqshom Narqulovlar xonadonida katta to'y, katta tantana. Bu to'yning sababchisi bo'lgan ukam Adham va kelinimiz qizlar gullarning nikoh va baxt to'yida o'tirar ekanmiz. Men bu ikki yoshga uzoq umr, baxt saodat tilayman. So'zimning oxirida kichkina sovg'amiz bor, uni qo'shirishga ruxsat bering hamda yangamni o'rtaga taklif qilaman. To'y egasi marhamat Nargul opamiz sizni davraga taklif etamiz. Sovg'alarni qabul qiling. Sovg'alaringiz, to'ylaringiz, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Kelin-kuyovlarimiz, opalarimiz, akalaringiz tomonidan atalgan sovg'a salomlar, to'ylar qutlug' muborak bo'lsin deymiz. Ha, yo'qqa tushibdi-da u chaqirma oldi. Chaqirma sovuq chiqadi. Sog' bo'ling Nadiraxon, salomat bo'ling sizga va barcha opalariga, akalariga, jezzalarga, yangalariga sog'lik, omonlik tilaymiz. Albatta to'ylaringizda yaxshi kunlaringizda qaytsin deb qolamiz. Baxt qasrini qurmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda Alloh o'zi yomon ko'zdan asrasin. Kelin kuyovdir bugun sizning ismingiz, yarashibdi bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin uyingiz, chinordek uzoq bo'lsin sizning umringiz. To'yimizda davom ettiramiz azizlar. Hozir navbatni san'atkorlarimizga yo'llab barchalaringizni keng davramizga o'yinga taklif etamiz. Keyin esa albatta shu qo'shiqlarimiz o'yinlardan keyin tort kesish marosimi bir partiyadan keyin davom etadi azizlar. Unga ko'ra tayyorlanib turaylik. Ey aziz mehmonlar, go'zal chehralari, hayotim gulshani gullasin yana. Keling kechamiz shodlikka to'lib, to tong otguncha bo'lsin tantana deb Zafarjon Sharipov navbatni sizga yo'llaymiz. Marhamat. Rahmat, rahmat. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin. Barchangizni davramizga kutib qolamiz. Sizlar uchun kelsin. Lay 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 lay. Сердце, сердце мое, сердце. Не надо. Aşık dedim, tepsinayın dedim, bağlayın dedim, sen bayım aşık dedim. Mende kanday farkıda, baralayın bilmem, men tağda Şabırıkasın desin de, Erdeminin yüreğimde avrukasın desin de. Друзья. Assim você me mata. Ai, se te pego, ai, se te pego. Sábado na balada, a galera começou a dançar. E passou a menina mais linda. Tenho coragem. Yıldızlar onlar için de güzel şarkılarımızdan gelsin. Rahmat san'atkorlar, rahmat mana shu davramizni to'ldirib o'ynab turgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, iloyam qo'llaringiz dard ko'rmasin. Shunday ekan, aziz do'stlar, to'yimizni davom ettiramiz. Endi yigitlarimizdan bir ajoyib so'z iltimos qilsak, kelinimiz Qizlargul bilan Tojikistonda birga o'qigan sinfdosh o'rtoqlaridan Safar hamda Azamat ukalarimizni o'rtaga prizga taklif etamiz. Beginchi priz uchun bitta so'z bo'lsin uka. Tojikistonda birga o'qigan kursdoshlar Safar, Azamat. Priz. Mehmonlarimiz davramizda yo'q bo'lsalar, kuyov to'raning Eldar amakisi mana shu xizmatda yurgan. Eldarjon, sizga 50 lira prizimiz bor. Barakalla Eldarjon. Raqs qilishingizga gap yo'q. Doimo to'ylarda o'ynab yuring. Молодец. To'yimizni davom ettiramiz aziz do'stlar, Adhamjon, Qizlargul, kelin-kuyovlar. Endi sizlarni mana shu davramiz o'rtasiga taklif etsak, marhamat kelingizlar. San'atkorlar bitta so'z bo'lib tursin, marhamat kelin-kuyovlarimiz uchun. Fadıma aylar, seni bunun okudum aylar. Dans edişim başım aylar, başım aylar. Sesimi aylar, şonumun hepimiz aylar. Beni öldürme aylar, başım aylar. Geç uyku değil, düşürme benim değil. Düşürme benim gibi. Yine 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 yine. Tut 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 tut. Kelin kuyovlarimiz uchun atalgan nikoh uzuklari davramizga keltirilsin. Eli tut sen, eli tut ya. Kuyov to'raning o'shalari shampanskilarni tayyorlab. Endi Adhamjon, Qizlargul, mana sizlar uchun atalgan nikoh uzuklari davramizga keltirildi. Bundan buyon mana ikkalaringiz bir oila bo'lasizlar. Hozir mana shu mehmonlarimiz guvohligida nikoh uzuklaringizni taqishga ruxsat etamiz. Qarsanglar bo'lib tursin. Yoshlarimiz nikoh uzuklariga sizlarni bir-birlaringizga bir umrga abadiy bog'lab tursin. Baxtli bo'linglar. Endi esa kelin kuyovlarimizga mana shu oldilarida bezatilgan shirinlik tortini kesishga ruxsat etamiz. O'razgul, O'razgul, kuyov to'raning onajonisi yonlariga keltirsinlar, Nargul opamizni chaqiringizlar. Nargiza opa keling. Hayotlaringiz to'y kabi shirin bo'lsin. Shampanskidek jo'shqinli bo'lsin. Bir-birlaringizni sevib, sevilib yashangizlar. Tengo el corazón descalzo, siguiendo tus Baxtli bo'ling, to'ylar muborak bo'lsin. Me haces caso, ¿quién diría que te perdería? ¿Qué pasa si la tendré yo no tendría? Que no tienes ganas conmigo, mami. Perdí la iluminación, no gané ese Grammy. Es que tú eres especial todavía y si no lo sabías, te voy a pedir perdón toda la vida. Me estoy quedando sin aire. Claro, si estoy sin ti. Mírame y dime cómo reparo la calle. Te perdí y no aproveché la magia que se te fue. Haydi dünya hep zamanla tecrübeyle sabit. Anladın sen sonunda farklı bir gün günaydın. Şaka yaptım artık sana insan. Bakarken sana diyemedim ay. Konuşmak yok ay, bakışalım ay. İlişki kolay, ne güne kolay. Endi esa bugungi kelin kuyovlarimiz uchun atalgan barcha orzular, niyatlar hosil bo'lsin deb kelin kuyovlarimiz sha'niga qadahlar ko'tarilsin. Davrani chiqadigancha yor yor, qadahlar jarangi etadi parvoz. Mustaqil hayotning eshigin chertar, bir umr ahdlashgan ikki jo'r ovoz. To'ylar muborak bo'lsin. Aziz do'stlar, davrani kengroq olamiz. Iltimos. Endi kelin kuyovlarimizni davramiz o'rtasiga valsga taklif etamiz. Birinchi vals faqat kelin kuyovlarimiz uchun. Ikkinchi valsga barcha istak bildirgan mehmonlarimizni taklif etamiz. Qani marhamat. Ты моя нежность, ты моя слабость, сердце. kapalak, ko'zlaringdan o'pay kapalak, izlaringdan o'pay kapalak, ko'zlaringdan o'pay kapalak, g'unchalarning labidan tomgan so'zlaringdan o'pay kapalak. Bir jonimga ming bitta jafo, gohi shohman, gohida gado. Bir jonimga ming bitta jafo, gohi shohman, gohida gado. Seni guldan, meni yoddan ayirmasin mehribon Xudo. Seni guldan, meni yoddan ayirmasin mehribon Xudo. Ko'zlaringdan o'pay kapalak, izlaringdan o'pay kapalak, g'unchalarning yo'lidan tomgan so'zlaringdan o'pay kapalak, so'zlaringdan o'pay kapalak. Rahmat san'atkorlar, rahmat aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Aziz do'stlar, bugun mana Norqulovlar ham Muhammadiyevlar oilasida judayam bir ajoyib to'y bo'lib o'tdi. Bugungi kechamiz mana sababchilari, bezagi bo'lgan kelin-kuyovlarimiz Adhamjon, Qizlargul, sizlarni yana bir bora to'ylaringiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. Iltijomiz shu onlar yetib borsin Xudoga. Hayotdan huzur topib, baxtli bo'lsin ikki yosh, sevgisiga bir umr ahdli bo'lsin ikki yosh. Murod maqsadga yetib, qalbi mehrga to'lsin. Har yil allalar aytib, bolalari ko'p bo'lsin. Rohatin nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadon aylansin shundayin to'yxonaga deb aziz do'stlar. Bugungi to'yimizga yakun yasar ekanmiz. Albatta bugun to'yda qatnashgan barcha mehmonlarga, mezbonlarga, xizmatkorlarga, san'atkorlarimiz sizlarga, Zafarjon Sharipov sizga, operator ukalarimiz, Leyla Production Studio sizlarga, Venus Düğün saloni xodimlari, hammalaringizga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Sizlar bilan yana ham to'ylarda, yaxshi kunlarda diydorlashguncha xayrlashib qolamizda. Aziz do'stlar, kelin-kuyovlarimizni yor-yor qo'shig'i bilan kuzatib qo'yamiz. Uzaktan yakından kelgan yaxshi mehmonlar, to'ylarga muborak, to'y qitardi. Nasib bo'lsa Adham bilan kelin nimasi edi? Qizlari kelinimiz yaxshi baxtli bo'lib ketsin-da, nima deyik yani. Yana ajalam Qizlargul. Nasib bo'lsa yana ajal 5 to'ylarda xizmat qilib yuraylik. Bay bay. Hadi bay bay. Qani gaplashgan.